Ana endi san bilan xotirjam gaplashib olamiz. Sevarni o'rtoqlarini oldiga tashladim. San bilan gaplashadigan gaplarimiz bor, a? Xotirjam gaplashib olamiz. Shartmi? Shart. Yur. Nima qilib turibsan? O'tir. Nima deysiz? Homiladormishsan, a? To'g'ri eshitibsiz. Homiladorman. Manam sizga shuni qanaqa qilib aytishni o'ylab yurgandim. Sevarani oldida aytolmayman. Nomeringizni ham bilmayman. Xullas, man homiladorman. Bu homila sizdan. E, nima deyapsan? Ha? Kallang ishlaydimi sani? San mangacha kimlar bilan yotgansan? Kimdandir homilani orttirib olib. Hm? Mani bo'ynimga ilmoqchimisan? Siz bilan urushish niyatim yo'q. O'tirib oling, iltimos. Man sizga o'sha kuniyoq aytgandim. Sizdan avval hech qaysi erkak bilan to'shakkacha bormaganman. Ishonmasangiz, man homilani kimdanligini aniqlashtirish uchun qo'rqmasdan DNKga borishim mumkin. Nima, yolg'oningga ishontirmoqchimisan? Xudo haqqi, rost gapiryapman. Siz mani ko'z ochib ko'rganimsiz. Ishoning, bu bola sizniki. Yaxshi, DNK qildiramiz. Lekin aytib qo'ying, agar DNKni javobida bola maniki bo'lib chiqmasa, mandan yaxshilik kutma, tushundingmi? Yo'qolasan. Menga qara, DNK chiqquncha ham yo'qol bu yerdan. Man Sevar bilan yaxshi yashayapman. San esa xalaqit qilyapsan. Man bu uydan ketmayman. Mabodo zo'rlik qilib mani bu uydan ketkazishga urinsangiz, kutib o'tirmasdan Sevaraga, yana onangizga hamma haqiqatni aytaman. Nima sabab? Ha? Sizga erishish, Alisher aka. Sizni o'zimniki qilmagunimcha to'xtamayman.